Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Tayyor biznes sotilyapti, shunday yo'lni yuzida joylashgan. Ko'rayotganingizdek bu oldidagi territoriyasi, mana bitta o'zining stankasi bor bu yerda. Keyin mana bu bunaqa pristroykasi bor, qurilgan. Bu ham do'kon arenda keltiradi. Bu tayyor biznes salon krasoti sotilyapti. Egalarini nomerini yozib qo'yamiz. Biz buni reklama qilib berdik. Kirishda podvol 1-etaj. Hozir shuni 1-etajni ko'rsatib ketaman. Kirish bitta. Bu yerda bitta Nurskoy. Bu yerda ham bemalol joylari bor. Bu yerda yana bitta zona. Dzerjinskiy. Zona keyin mana bitta xonasi bor. Общий 210 kvadrat. Hozir podvallarini ham ko'rsatib o'tib ketamiz. Bu yerda bitta kabinet bo'ldi. Kirish, hol, oldida mana bitta pristroykasi bor, do'kon. Bu yerda podval, hozir podvalni to'liq ko'rsatib o'tib ketaman. Tepada mana ikkita zonaga bo'lingan. Bitta Murskoy, bu yerda ham bu joylarni ham bemalol rabochiy qilib qo'ysa bo'ladi. Ichkarida Jenskiy. Hozir endi podvalni bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu tushuntirib o'tganimdek, bu yerda kabinasi. Xos podvalni ko'rsatamiz. Keyin pastga tushganimizda bu yerda bu yerda bitta sanuzel bo'lyapti. Keyin tushganimizda ham to'g'rida bitta sanuzel i pastda bitta bu yerda bitta katta zona. Bu ham как мужской зал bo'lyapti bu zona va bu yerda o'sha bosh yuvadigan joy. Keyin bu yerda ikkinchi zonamiz bu ham xuddi shunaqa мужской zona bo'ldi. Bu ham va bu xonani ham ichida o'sha bosh yuvadigan xonasi bo'ldi. Tayyor biznes hamma mana shu ko'rayotgan hamma narsalar qoladi, tayyor ishlab turgan joy. Adresi o'sha yo'lning yuzida, shundoq Sebzorda joylashgan, yo'lning yuzida. Hozir tushganimizda endi ikkinchi zona bor, hozir ikkinchi zonani ko'rsataman. Bu yerda bitta oshxona. Bo'ldi, bu yerda bitta oshxona. Keyin bu yerda yana bitta мужской qilib qo'ysa bo'ladi, bu yerda. Bu yerda yana bitta zal. Bu yerda ham o'sha bosh yuvadigan xona, bu yerda yana bitta xona, keyin bu yerda bitta hol. Bu yerda bitta hol. Keyin bu yerda ham bitta xona. O'zini ichida o'sha yuvadigan xonasi bosh yuvadigan, bu yerda yana bitta xona. Xullas tayyor biznes 210 kvadrat yo'l yuzida ishlab turgan joy. Bu menimcha kassa bo'lsa kerak bo'ldi. Ishlab turgan joy tayyor ishchilari bilan 2 qavat, 1-chi va 0-chi qavat. Egalarining nomerini yozib qo'yamiz. Ya'ni to'liq ma'lumot olasizlar. Real Estate Murod biz bu joyni reklama qilib berdi. Reklama asosida bo'ldi. Hammaga rahmat. Kuningiz xayrli va barokatli o'tsin.